Maylida, kimgadir yoqsa yoqmasa, ularga qo'shilib yig'lasharmidik. Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa. Xudo xohlamasa uchrasharmidik. Rayhon hidlaringni yo'llarimga sep, kut meni har oqshom tong ko'kka oy chiqqan, faqat yig'lamagin gunohim ne deb, aybing onang seni chiroyli tuqqan. Menga bir tabassum tuhfa et, ey yor, bol yoqsin lablaring sohillaridan, o'zing ayt, senday qiz yana qayda bor, kipriklar uchun hoshillaridan. Iymanib yashama hayol kunjida, yoyil, yayra jonim, o'rtanma g'amda, tuhmatlarga chida, g'iybatga chida, sen axir bittasan yorug' olamda. Men esa oshig'ing sening eng g'arib, tundan so'z qarz olib tongga tutguvchi, seni yoningda ham seni axtarib, seni yoningda ham seni kutguvchi. Ista tiz cho'kaman hozir oldingda, sevdim sevganimdan uyalmoq nechun, barcha farishtalar sening qalbingda ijarada turgan qizlar men uchun.